Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlarga hozirgi kunda eng ko'p sotilay turgan Amer modelli Gologimizdan ko'rsatib o'taman. Videoni oxirigacha ko'rib, like va obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Mana shu Gologimiz o'ta chiroyli bo'lib turadi. Uyga qo'yganingizda ham o'ta boshqacha bo'lib turadi bu. Размер i ham kattagina, 430 ga 230 размер da, komplektda 3 tadan pufiga плюс stollari bilan birgalikda bo'ladi. Materiallari ham tukli material, o'ta chiroyli material. Uyga qo'yganingizda ham boshqacha bo'lib turadi. Mana. Bularda xohlaganlarga boshqacha ranglardan ham bor. Qanaqangi rang kerak bo'lsa chiqarib beraveramiz. Mana. Kimgadir to'q rang yoqadi, kimgadir och rang yoqadi. Xohlagan rangingizdan chiqarib beramiz. Bu gologimizga 10-12 ta odam bemalol o'tiradi. Stollarimiz MDF dan ishlangan. Baquvvat stol bo'ladi. Uncha-muncha suv tegsa ham chidamli, oyoqlari ham mana. Bu gologlarimizning arqa tomonlari ham o'zini materialda bo'ladi. Mana. Oldida qanaqangi material bo'lsa, arqa tomonda ham xuddi o'sha materialdan bo'ladi. Xohlagan rangingizdan tayyorlab beraveramiz. Mana. Ranglarimiz ko'p. Bu ugoloklarimiz narxlariga keladigan bo'lsak, shu komplektimiz narxi ugolok, stoli плюс 3 tadan puflari bilan $710 chiqadi. Butun O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor. Pastda nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Aloqangiz qilib zakaz beringlar, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Videoga bittadan like deb bosib qo'yasizlar. Siz bizni qayerdan kuzatyapsiz? Shu vaqtda ham kommentariyaga yozib qoldiring. Mana kimda qanaqangi savollar bo'lsa yozib qoldirishlar mumkin, javob beramiz. Mana xohlaganlarga размер lari uzunroq kerak bo'lsa ham chiqarib beraveramiz. Bu gologimiz 530 ga 230 размер da ishlangan. Mana. Meni zalim o'ta katta, menga kattaroq golog kerak deganlar uchun ham zakaz bo'yicha tayyorlab beraveramiz. Xohlaganlarga bundan uzunroq qilib ham tayyorlab beramiz. Xohlaganlarga kaltaroq qilib ham tayyorlab beraveramiz. Kimga qanaqangi, kimga qanaqangi rang kerak, aloqaga chiqaverasizlar. Buni kattaroq размер lari narx boshqacha chiqadi. Pastda nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqib bemalol hisoblashingiz mumkin. Nomeringizni YouTube'dan ko'rdim deb telefon qilasizlar. Chiroyli qilib narxlarni chiqarib berishadi. Videolarni ko'rib, likelarni bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Videolarni qo'yib boramiz. Xohlagan rangingizdan tayyorlab beraveramiz. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar.